alaykum aziz teletomoshabinlar, mahalla telekanalining qadrdon muxlislari. Efirda Minbar dasturi. Biz bugun ko'rsatuvimizda muhim yo'nalishga e'tibor qaratamiz, ya'ni O'zbekistonda kinematografiyani kreativ san'at turi sifatida rivojlantirish muammolari, tarixiy janrdagi filmlar yaratish istiqbollari bo'yicha gaplashamiz. Mazkur yo'nalishda suhbatlashish uchun studiyamizga ekspertlarni taklif qilganmiz. Avvalo tashrif uchun barchaga minnatdorlik bildiramiz. Mamlakatimizda kino san'atini rivojlantirish, ayniqsa tarixiy janrdagi filmlarni yaratish bo'yicha qator chora-tadbirlar amalga oshirilmoqda. Ammo shunga qaramasdan bir qator masalalar ham yuzaga keladi. Xususan to'xtalib o'tadigan bo'lsak, kinematografiya sohasi tarixiy filmlarni yaratish ishlari bozor tamoyillariga asoslangan holda tashkil etilmagan. Natijada kino sohasi iqtisodiyotning alohida tarmog'i sifatida rivojlanmayapti. Shuningdek, tarixiy janrdagi filmlarni suratga olishda chet el kinokompaniyalarini jalb etish, ularning texnik va texnologik tajribasidan foydalanish yo'lga qo'yilmagan. Bir qator muammoli jihatlar ham bor. Albatta, ko'rsatuv davomida yutuqlar va muammolarni birgalikda har jihatdan tahlil qilishga harakat qilamiz. Demak, dastlabki savolimiz shunday bo'ladi. Mutaxassisimizga yuzlanamiz. Kinematografiya agentligi direktor maslahatchisi Barno O'ngboyevaga aynan mazkur yo'nalishda kinematografiya sohasini rivojlantirish, tarixiy filmlarni yaratish bo'yicha mamlakatimizda qanday islohotlar amalga oshirilyapti? Qanday chora-tadbirlar amalga oshirilyapti va e'tibor qanday bo'lyapti? Marhamat. Kinematografiya agentligi tomonidan so'nggi yillarda ancha muncha tarixiy filmlar ishlab chiqarildi. Lekin yaqindagina 5-iyun kuni 2024 yil muhtaram yurtboshimizni shunaqa kinematografiya sohasini rivojlantirish bo'yicha muhim bir qarorni imzoladilar. Bunda 50dan oshiq tarixiy badiiy filmlarni yaratish bo'yicha bizga bir topshiriq tushgan. Aynan biz mana shu kinematografiya agentligi tomonidan davlat buyurtmasiga ko'ra bir qancha loyihalarni, ya'ni badiiy va hujjatli filmlarni suratga olishimiz belgilangan. Aytib o'tishimiz lozim, bugungi kunda o'sha 5-6 yil ichida bir qancha tarixiy filmlar suratga olindi. Bularni biz sanab o'tadigan bo'lsak, Qo'qon shamoli badiiy filmi, Ilhaq badiiy filmi, kuni kecha ekranlarda namoyish etilgan Bahodir Yalangtosh badiiy filmi yoki bo'lmasa shu vaqtga qadar olingan filmlarimizdan O'zbek qizi tarixiy badiiy film. Men hozir sanayotganlarim tarixiy badiiy filmlar. Bularga qo'l urildi. Lekin bugun bizdan talab qilinayotgan narsa, eng muhimi mana shu badiiy filmlarni saviyasini ko'tarib, buni bir qator hamkor tashkilotlar bilan birgalikda ssenaristlarni jalb qilgan holatda, turli tanlovlarni jalb qilgan holatda keng masshtabda yangi bir kino san'ati janri sifatida mana kreativ kino san'ati deb qaralyapti. Aynan shunaqa bir muhim bo'lgan bir tarixiy filmlarni suratga olish bir dolzarb masala sifatida ko'rsatildi. Kinematografiya agentligi tomonidan so'nggi yillarda bir qancha xorijiy davlatlar bilan koproduksiyalar yaratilyapti. Biz buni juda ko'plab davlatlar misolida aytib o'tishimiz mumkin. Sanab beradigan bo'lsak, bu davlatlarni bilan yaratilgan hamkorlikdagi koproduksiyalarimiz bugun nafaqat O'zbekistonda, balki o'sha hamkor davlatlarda ham premyeralari o'tkazilyapti va shu bilan birgalikda bu o'sha filmlarimiz bir qancha kinofestivallarda ham ishtirok etyapti va ma'lum bir natijalarga erishyapti. Biz oldimizga qo'yilgan masalalarni mana yaqinda chiqarilgan mana shu qarordan ham bilsak bo'ladi. Kino sohasida hali qiladigan, bajaradigan ishlarimiz ko'p, lekin yutuqlarimiz ham talaygina. Chunki aynan mana shu so'nggi 6-7 yil ichida kino sohasi tubdan o'zgarib, davlat siyosati darajasiga ko'tarildi va aynan mana shu vaqtdan boshlab kinoga mablag'lar ajratildi, ko'proq mablag'. Chunki har bitta san'atni yoki har bitta bir sohani oladigan bo'lsak, hammasi birinchi mablag'ga borib taqaladi. Va shuni nazarda tutadigan bo'lsak, bu berilayotgan mablag'lar evaziga kinoning saviyasi o'sganligini biz aytib o'tishimiz mumkin. Chunki oxirgi o'sha 5-6 yil oldingi filmlarimizni biz xalqaro mukofotlarni ko'radigan bo'lsak, xalqaro mukofotlar soni 5 ta, 4 ta, 7 ta
ni tashkil etgan. Yillar davomida. Yil har yili shunaqa olib kelingan. 5 ta, 7 ta, 10 ta bunaqa katta imkoniyat berilmaganligi tufayli asta-sekinlik bilan mana yaqin yillardan boshlab birgina misol 2023 yilning o'zida bizni milliy filmlarimiz xalqaro nufuzli kinofestivallarda ishtirok etib 56 ta xalqaro kino mukofotlari filmlar uchun va ijodkorlar uchun berilgan. Bu kichkina son emas. Chunki mana shu filmlarimiz chet davlatda bo'layotgan xalqaro o'sha kinofestivallarda ishtirok etyapti va mana shu ishtirok uchun Gran-priga sazovor bo'lyapti, xalq e'tirofiga sazovor bo'lyapti va shu bilan birgalikda boshqa davlatlarda ushbu filmlar namoyishi keng targ'ib qilinyapti. Rahmat fikrlar uchun va albatta har bir yo'nalishni rivojlantirilishida mamlakatdagi imkoniyat, yaratilayotgan sharoitlar asosiy fundamental vazifani bajaradi. Yuqorida aytib o'tyapmiz, aynan to'g'ri tarixiy filmlar ishlanyapti, yutuqlar juda ham yaxshi ko'zga tashlanyapti. Aynan siz yuqorida sanab o'tgan tarixiy filmlarni biz katta bir ishtiyoq bilan, har bir tomoshabin katta bir mehr bilan tomosha qilyapti va eng muhimi tarixiy filmlar bu mamlakatni tarixini yuzaga chiqaradigan, dunyo miqyosida mamlakatni imijini shakllantirishdagi asosiy muhim bosqich hisoblanadi. Endi yuqoridagi o'sha muammoli jihatiga e'tibor qaratsak, aynan mana shu kinofilmlarni yaratish borasida alohida bir iqtisodiy yo'nalish sifatida rivojlantirishga alohida urg'u berilyapti. Investorlarni jalb etish, aynan tadbirkorlarni yo'naltirish bu yo'nalishda qanday hamkorliklar qilinyapti? Kengroq tahlil qilsak, marhamat. Oxirgi bir necha yil kesimida oladigan bo'lsak, endi biz nimaga oxirgi yillarni qamrab olish niyatimiz bor? Sababi oxirgi yillarda aynan o'sha o'suvchi dinamikani ko'ryapmiz. Ham ko'rsatkichlar nuqtai nazaridan, ham yaratilayotgan filmlarning, kino mahsulotlarining saviyasi, g'oyaviy, badiiy pishiqligi nuqtai nazaridan. Endi investitsiya haqidagi savolga bevosita keladigan bo'lsak, men o'zim 2021 yildan 2023 yilgacha Hujjatli va Xronikal filmlar kinostudiyasi, bu davlat kinostudiyasi, shu kinostudiyani boshqarganman, o'zim hujjatli kino rejissyoriman va bir qator xorijiy mamlakatlar bilan, xususan xorijiy mamlakatlarning kino kompaniyalari va telekompaniyalari bilan hamkorlik yo'lga qo'yganmiz, ishlaganmiz va bu ishlar hozir ham davom etmoqda. O'zim hozirda rahbarlik qilayotgan Milliy kinematografiyani rivojlantirish markazi ham ayni paytda bir qator xorijiy koproduksiya shaklida, formatida xalqaro kino loyihalarini O'zbekiston va boshqa qator mamlakatlar bilan qo'shma loyihalarni amalga oshirib kelyapmiz. Endi raqamlarga keladigan bo'lsak, 2021 yildan e'tiboran hisoblaydigan bo'lsak, jami hisobda 5,5 million AQSh dollari investitsiya kiritish imkoniyatiga erishdik. 5,5 million AQSh dollari bu albatta ehtimol kino uchun, hujjatli kino uchun juda bir katta summa master, lekin o'sha tendensiya oldin yo'q edi. Biz hurmatli prezidentimizning o'sha 2021 yilda qabul qilgan kino san'ati va sanoatini rivojlantirish, yanada takomillashtirishga doir farmonlari va qarorlari natijasida bizga yaratib berilgan imkoniyatlardan to'g'ri foydalanish maqsadida shu demak ishlarni yo'lga qo'ydik. Birin ketinlikda 20 dan ortiq hujjatli filmlar yaratildi va bu filmlar bir qator demak xorijiy kino va telekompaniyalar bilan yaratilgani albatta bizning filmlarimizni, mana shu hamkorlikdagi filmlarni o'sha telekompaniyalarning efirlarida namoyish etish imkoniyatini berdi. Qaysi davlatlar bor? Sanab o'taman. Demak, avvalambor Turkiya, Xitoy, Amerika Qo'shma Shtatlari, Buyuk Britaniya, Pokiston, Rossiya, Ozarbayjon, Qozog'iston kabi mamlakatlar bilan hamkorlik qilgan bo'lsak, aytaylik Turkiyaning TRT telekompaniyasi bilan Ziyorat Oltin yo'l nomli 5 qismli turkum hujjatli filmlar yaratildi. U filmning byudjeti 70% Turkiya tomonidan, 30% O'zbekiston tomonidan qoplandi. Va filmda asosan o'zimizning ijodkorlar ishlashdi, o'zimizning yosh kadrlarni filmda biz malakasini oshirishga harakat qildik, turkiyalik ijodkorlar bilan tajriba almashgan holda va uning g'oyaviy bir ustun tomoni shundaki, O'zbekistondagi ziyorat turizmi haqida hikoya qiladi. O'zbekistondagi muqaddas qadamjonlar haqida hikoya qiladi va TRT telekompaniyasi ma'lumki dunyoning ko'plab burchaklariga va eng avvalo turkiy tilli mamlakatlarga efirga mamlakatlarda efirga uzatiladi. Va shu geografik qamrov nuqtai nazaridan ham, auditoriyalarning kengligi nuqtai nazaridan ham yaxshi bir natijalarga erishildi. Mazkur turkum hujjatli filmlar bir necha marotaba efirlar
yillarga uzatildi. Bu bitta misol. Shu bilan birga Rossiya telekanallari bilan, Rossiyaning kultura, Rossiya 1, ya'ni VGTRK tizimidagi telekanallar bilan, Первый канал deydi, birinchi kanal bilan hamkorlikda yangi O'zbekiston, yangilanayotgan O'zbekiston, undagi olib borilayotgan islohotlarga bag'ishlangan filmlar aynan bizning, demak, ulug' ayyomimiz, mustaqillik bayramimiz kuni namoyish etildi Rossiya telekanallari orqali. Ertalab, kunduzi, kechqurun Mir telekanali ham bor ular ro'yxatida, yodimdan ko'tarilibdi. Furqat aka, bilasizmi, hozir mana bir qator hamkorliklarni sanab o'tyapsiz-da. Har bir ijodkor uchun, har bir yo'nalishda, demak, hamkorlikni qilish juda katta bir mashaqqatli yo'nalish. To'g'rimi? Har bir mamlakatlar aro hamkorlikni qilish va buning uchun eng muhimi ishonch, aynan mana shu soha vakillariga bo'lgan qarashlarni o'z ifodasini ko'rsatib beradi. Endi aynan mana shu hamkorliklarni yo'lga qo'yishda nimalarga ahamiyat beriladi? Mana yillar davomida hamkorlik qilinyapti, to'g'rimi? Albatta. Albatta, biz o'z tomonimizdan birinchi navbatda yurtimizni manfaatini ilgari suramiz, ustun qo'yamiz. Biz hamkorlarimizga, hamkorlarimizning qiziqishiga sabab bo'layotgan asosiy mavzular yurtimiz tarixi. Yurtimiz tarixi, yurtimiz o'sha tarixiy obidalari, tarixiy qahramonlari va ularning hayoti, ularning faoliyati. Xususan, birinchi renessans davri, ikkinchi renessans davriga oid ma'lumotlar ularni juda qiziqtirmoqda va ayni paytda ham, masalan, bu yilning o'zida salkam 10 million AQSh dollariga mo'ljallangan katta loyihalar, badiiy va hujjatli loyihalar rejalashtirilyapti. Ularning 5tasi ishlab chiqarishga tushirildi. Hujjatli va badiiy filmlar va hozir yana bir qator filmlar muzokara jarayonida, ishlab chiqarishga tayyorgarlik jarayonida ketyapti. Mavzular arxeologiya, O'zbekiston arxeologiyasi, mavzular, demak, aytaylik, Rossiyaning Lendok kinostudiyasi bilan, Sankt-Peterburg hujjatli filmlar kinostudiyasi bilan hamkorlikda masjid loyihasini ishlayapmiz. Masjid loyihasi Sankt-Peterburgda Buxoro amirining homiyligi ostida qurilgan jome masjidi haqida hikoya qiladi. U ham Rossiyada juda ko'p musulmonlar yashaydi, bilamiz, va bu qadamjo tabarruk qadamjoga aylandi. Va shu bilan birga o'zbekistonlik tomoshabinga ham qiziq bo'ladi. Loyihaning eng qiziq tomoni bu yerda ham 70%ini Rossiya tomon qoplayapti, 30%ini, ya'ni o'zimizda suratga olinadigan xarajatlarni biz o'zimiz ko'taramiz. Shu kabi loyihalarning yana bir muncha boshqacharoq shakli bor. Xususan, Bazilevsk kinokompaniyasi bilan taniqli kinorejissyor, bugungi kunda Gollivudda istiqomat qilayotgan Timur Bekmambetov bilan birgalikda Xo'ja Nasriddin animatsion filmini ishga tushirganmiz. Loyiha shu yili yakuniga yetadi. Xudo xohlasa, katta ekranlarda namoyish etiladi. Ushbu loyiha bir necha mamlakatlar, O'zbekiston, Rossiya, Birlashgan Arab Amirliklari, Turkiya va Isroil hamkorligida amalga oshirilyapti. Lekin O'zbekiston o'zi 8 million AQSh dollari qiymati loyihani O'zbekiston 750 ming AQSh dollari bilan ishtirok etyapti ushbu loyihada. Lekin o'sha 750 mingning 350 mingi bizga qaytib kelyapti. Qanaqa ko'rinishda? Gap shundaki, o'sha Timur Bekmambetov badiiy rahbarligidagi Bazilevsk kinostudiyasi O'zbekistonda biz bilan hamkorlikda, bizning markaz bilan hamkorlikda Toshkent animatsiya maktabini ochishdi va 200 tadan oshiq bolalarni imtihondan o'tkazib, ularning eng sari 15 ta bolani ajratib olishdi. Yosh kadrlarimiz o'sha 15 ta bolaga ish o'rgatgan holda, tajriba va amaliyot, nazariyot va amaliyot o'tagan holda o'sha yigit va qizlarni ishga qabul qilib, ularni ish bilan ham ta'minlayapti va o'sha haligi yuqorida aytgan 350 ming AQSh dollarimiz qayta investitsiya bo'lib kiryapti. Rahmat fikrlar uchun. Albatta, batafsil ma'lumotlar bo'ldi va bizdagi ma'lumotlarga ko'ra 2024-2030 yillarda 50 ta tarixiy badiiy filmni suratga olish dasturi ishlab chiqildi. Bu dastur doirasida qanday ishlar amalga oshirilmoqda? Albatta, yuqoridagi bir qator, demak, izohlar orqali bunga javob ham bo'ldi. Agar qo'shimchalar bo'lsa, eshitamiz. 30 yilgacha bir qancha loyihalar hozir ko'zda tutilgan? Aynan 2024 yildan 2027 yilga qadar 3 yil mobaynida 54 ta tarixiy badiiy film yaratish hozir rejasi qo'yilgan. Ayni paytda mana birinchi mana shu tirik tarix loyihasini katta taqdimoti birinchi film, ya'ni keng masshtabli Bahodir Yalangtosh tarixiy badiiy filmi namoyish etildi. Ayni kunlarda xuddi shu kabi tarixiy badiiy filmlarimiz suratga olish jarayonlari boshlangan. Masalan, bunga biz Xiva langari badiiy filmini Pahlavon Mahmud haqida tarixiy shaxsimiz buni aytib o'tishimiz mumkin, yoki bo'lmasa Abdurahmon Jomiy va Alisher Navoiy koproduksiyasini ushbu tarixiy badiiy film ham
xalqaro koproduksiya bo'lib, bu Tojikiston va O'zbekiston kino ijodkorlari o'rtasida hozir hamkorlikda suratga olinyapti. Bundan tashqari Amir Temur va Donna Maria badiy filmi. Bu tarixiy badiy film ham bir qancha davlatlarda suratga olinadi va bu ham suratga olish ishlari hozirda boshlangan. Yoki bo'lmasa Turkmanistonlik kinojodkorlar bilan hamkorlikda suratga olinishi boshlangan Maxtum quli loyihasi. Bu loyihalar hozirgi kunda suratga olishlari boshlangan. Shu o'rinda men boya hamkasbimni gaplaringizni qo'llab-quvvatlagan holda qo'shimcha qilmoqchiman. Aynan koproduksiyalarni paydo bo'lishi qanday boshlandi? Bu koproduksiyalarni birga qilish uchun chet el davlatlari kinojodkorlari bilan hamkorlik bo'lishi kerak. Ular bilan memorandumlar imzolanishi kerak. Ana bu narsaga asos bo'lgan narsa bizni hurmatli prezidentimizning tashabbuslari bilan boshlangan Toshkent xalqaro kinofestivali bo'ldi. Mana shu kinofestival mana bu yil 4-chi yili bo'ladi. Hozirda tayyorgarlik ishlari juda ham qizg'in pallaga kirgan. Mana shu 3 yildan beri bizda koproduksiyalar ko'payganligini hozir ko'rib turibmiz. Chunki har yili 10 ortiq davlatlar bilan va kinostudiyalar bilan 30 ortiq kinostudiyalar bilan har bir davlatdagi studiyalar bilan memorandumlar imzolanadi va ko'pchilikni fikrlarini eshitib qolasiz ijtimoiy tarmoqlarda kinofestival nimaga kerak edi? Kinofestivalda shuncha pul ketkizib shu narsa shartmi degan. Albatta shart. Bu muhtaram yurtboshimiz bu festivalni tiklaganlari bejizga emas. Ana shu maydonda, ana shu festivalda O'zbekistonga tashrif buyurgan har bitta kino yulduzlarimiz, kino ijodkorlarimiz, rejissyorlarimiz O'zbekistonni bugungi kundagi salohiyatini, lokatsiyalarini, umuman bugun ular uchun hamkorlik qilish kerakmi yo'qmi? Bilmaganlar bilyapti, bilganlar hamkorlik qilyapti, tanishyapti. Bizni O'zbekistonimizni lokatsiyasi kino industriya uchun, umuman turizm yo'nalishi uchun eng chiroyli, eng go'zal lokatsiyalardan hisoblanadi. Buni hozir mana shu festivalda kelgan xorijiy mehmonlarimiz o'zlari bu narsalarni aytishyapti, o'zlari ijtimoiy tarmoqlar orqali aytishyapti. Mana shu koproduksiyalar bugun bizga O'zbekistonni nafaqat kino san'atini, nafaqat biz o'zimiz mana shu kino san'ati orqali o'zimizni allomalarimizni ulug'ligini, millatimizning boyligini ko'rsatyapmiz, balki O'zbekistonning turizm salohiyatini, O'zbekistonning qanaqa davlat ekanligini ko'rsatyapmiz. Va shu kinofestivalimizda Kino 5 kunda loyihasi bor. Bu loyihamiz aynan yosh kino ijodkorlar uchun. Ular festivaldan 5 kun oldin O'zbekistonga tashrif buyurib, O'zbekistonni xohlagan lokatsiyasini ular kelishdan oldin tanlashadi. Deylik, Samarqandda, Buxoroda, Xorazmda va ular kelgandan keyin ular uchun sharoit yaratiladi va borib chet ellik rejissyorlarimiz, yosh kino ijodkorlarimiz kelib film suratga olishadi, qisqa metrajli film. Ana shu qisqa metrajli filmlar festival yakunida baholanadi va bu jarayonda biz har yili 20 yaqin filmlarni chet ellik do'stlarimizdan qisqa metrajli filmlarni qabul qilyapmiz va shu bilan birgalikda aynan shu filmlarni o'sha yosh kinojodkorlarimiz o'zini davlatiga borib namoyish etyapti va shu bilan birgalikda YouTube'larda to'layapti bu narsa, ijtimoiy tarmoqlarga qo'yilyapti va bu orqali ham bizni O'zbekistonni salohiyati, O'zbekistonni mehmondo'stligi, boyligi, qancha bizni tarixiy obidalarimiz borligi, lokatsiyamiz hamma-hammasi bugun mana shu festival orqali butun dunyoni hayratga solyapti. Targ'ib qilinyapti va hamkorlik yo'lga qo'yilyapti. Mana yuqorida aytib o'tdingiz, aynan o'sha tarixiy filmlarni sanash jarayonida Bahodir Yalangtosh filmi aynan barcha fuqarolar tomonidan katta qiziqish bilan qabul qilindi va aynan soha vakillarini chuqur tahlillariga sabab bo'ldi. Shu nuqtai nazardan aynan studiyamizda mana shu filmda demak qahramon sifatida ishtirok etgan, bosh rol qahramoni sifatida ishtirok etgan aktyorimizga murojaat etmoqchiman, Habibulla Nizomovga. Aynan mana shu rolga munosib topildingiz. Umuman har bir rol insonni bir farzandidek bo'lib qoladi. Uni ijro etish, o'sha davr ruhi bilan yashash, o'sha xarakterni ifoda etib bera olish, umuman jarayonlar haqida bizga bilan o'rtoqlashsangiz, marhamat. Endi o'zi men sportchi bo'lganligim uchun o'ylab yurardim, undan oldingi filmlarda ishtirokimda bundan buyog'iga meni yoshimga, jussamga, gavdamga mos rol bo'lmasa kerak, sababi paytlar tarixiy filmlarga qo'l urilmagan edi. Hech qanaqa rol o'ynamasam kerak deb o'ylardim, lekin ishtirok etdim mana mana shu filmda. Buni boshida sinov jarayonlaridan boshlandi. Sinov jarayonlarida men
shu sinov video sinovlardan o'tdim, o'tmadim bilmadim, lekin tayyorgarlikni boshlab yubordik. Bizda shu rejissyorimiz, prodyuserimiz bilan kelishgan holda kaskadyorlikni, qilichbozlikni, yana ot minish, qo'l jangi san'atidan bizaga murabbiy yollanib ishlarni boshlab yubordik. Bu hammasi mashaqqat, to'g'rimi? Albatta. Bir rolni ijro etish jarayoni. Albatta, bu yana ham misol, men o'zim sportchi bo'lganligim bilan, lekin hayot davomida qilich tushib bo'lmaydi, ot minib yurmaymiz, baribir mashaqqat bo'ladi. Ham buni aktyorlik mahorati bilan yana o'xshatib berish kerakligini va o'zimdagi shu kechayotgan narsalarni ko'rsatib, yuzim bilan ko'rsatib berishim kerakligigacha bizaga shu o'qituvchilar tayinlanib, bizga ustozlar tayinlanib o'rgandik, shundan boshlandi. Va kino syomkalarida shu probadan o'tganimdan keyin, shu rolga o'tganimdan keyin ijro etish boshladi. Bu yerda deyarli qiyinchilik bo'lmadi deb ayta olaman, sababi bizani jamoa juda ham ahil va quvnoqroq edi. Shuning uchun 2 yil davomida syomka jarayonlari davom etgan bo'lsa, shu mashg'ulotlar bilan birga syomkada ozgina charchagan joylarimiz bo'ldi, lekin o'tgandan keyin, tugagandan keyin qanaqadir sog'inch bo'ldi shu syomka jarayonlarini. Eng muhimi, aynan mana shu katta ekranlarda ko'rgandan so'ng hamma charchog'i ham chiqib ketadi, to'g'rimi? Endi men bu filmda juda ham xursandman rol ijro etganimga, sababi Bahodir Yalangtosh to'g'risida biz deyarli bilmaganmiz. Mana haligacha gapirsak, kim bu odam, kim haqida deb aytiladi. Ungacha bo'lgan bobolarimizni bilamiz, sana beramiz 5-10 tasini, lekin aynan shu bunyodkor bo'lib, Registonni shu bunyodkori bo'lib, shu ansamblni qurilishida bosh bo'lgan Bahodir Yalangtoshni biz bilmaganmiz shu paytgacha. Boshqa odam qurgan deb bilganmiz. Bunaqa fikrdagi odamlar juda ham ko'p ekan va shu tarixiy tarixga asoslangan hamda shu o'zbek millatining qahramonini bosh rolda ijro etganligim uchun juda ham xursandman. Amir Bahodir, sizning bu g'alabangiz saltanatimiz qudratini 7 iqlimga ko'z-ko'z etdi. Yurtga g'anim bostirib kelmoqda. Bu halqadan hech kim chiqib ketmasligi kerak. Ularni o'zim so'yaman. Aynan har bir kinofilmni suratga olish jarayoni shunchaki bo'lmaydi, puxta. Aynan tarixiy faktlar o'rganilgan holda ssenariylar yoziladi va bu eng mashaqqatli jarayon. Ssenariy qay darajada puxta bo'lsa, film ham mana shunday muvaffaqiyatli chiqadi. Nilfar opa, umuman siz bu jarayondasiz, to'g'rimi? Aynan ssenariylar bilan ishlaysiz. Ma'lumotlar berib o'tsangiz, marhamat. Albatta, bu men yuqoridagi hamkasblarimiz fikriga ozgina qo'shimcha qilib ketmoqchiman. Albatta, ular hozir shu mamlakatlar aro koproduksiyalar haqida gapirishdi, lekin men o'zimizni masalan shu paytgacha bir necha mana shu yillar oldin xususiy studiyalarni eslasangiz, ular o'ziga mablag' topardilar, o'zligi kinofilmlarni olib taqdim etishardi. Biz ham aynan shunaqa xususiy studiyada, ya'ni kinofilmlar yaratib yurganmiz, lekin mana shu muhtaram prezidentimizni kino san'ati va sanoatiga bo'lgan e'tibordan keyin hattoki xususiy studiyalar bilan kino koproduksiyalar yo'lga qo'yildi va buni natijasi ko'plab juda ham yaxshi sabab filmlar olindi. Bulardan Yasha Xotin, Bardosh, masalan, Af filmi, Doktor Abdullayev, Pandemiya filmi yakunlandi, Qarqiz filmi yaqinda yakunlandi. Juda ko'plab filmlar, ya'ni tasvirga olindi, tomoshabinlarga taqdim etildi va taqdim etilmoqda. Bu nimasi bilan ya'ni xususiy studiyalarga foyda keltirdi. Ya'ni xususiy studiyalar kelishilgan holda o'sha tartibdagi koproduksiyada o'zlarini, ya'ni investor sifatida mana shu filmlarga qiniqdir mablag'lar, imkoniyatlarni sarflagan bo'lsalar, qolgan yarim, masalan, mana shu film xarajatlari va mablag' tomonidan mana shu kinematografiya agentligi tomonidan bu moliyalashtirildi va buni natijasida ko'plab xususiy studiyalar o'zlarini, ya'ni
o'sha tadbirkorlik deymiz. Tadbirkorlik sifatida ham o'zlarini ancha oyoqqa turishdi, ya'ni o'zlarining imkoniyatlarini ko'produksiya mahsulotlari orqali ko'rsatishdi. Bu degani juda ham ko'plab yoshlarga, ssenaristlarga, kinoprodyuserlar uchun katta imkoniyat eshiklari ochildi degani. Ya'ni biz hozir mana Millioner Jonibek filmi ilk koproduksiyalardan bizning studiyamiz tomonidan tasvirga olingan bo'lsa, undan keyingi Qarqiz filmi mana yaqin kunlarda yana bitta loyihamiz amalga oshirishni rejalashtirilyapti. Ya'ni juda ham ko'pchiligimizga taniqli bo'lgan sport ustasi Iroda To'laganova haqidagi to'liq metrajli badiiy film, bu ham shu xususiy studiya va kinematografiya agentligi bilan koproduksiya asosida tasvirga olish rejalashtirilyapti. Aytmoqchimanki, koproduksiya mana shu xususiy studiyalar uchun juda katta imkoniyat berdi. Ssenariyga keladigan bo'lsak, albatta men hali juda ham mana shu havas qilaman. Tarixiy filmlarga ssenariy yozadigan ustozlarimizdan ssenaristlarni ishlarini o'rganib boraman, chunki buni juda ham kuchli bilimga ega bo'lgan, tarixni kuchli biladigan ssenaristlar, tarixshunoslar yozmasa, biz hali masalan, mana yo'nalishimda ko'proq melodrama, komediya shu yo'nalishlar ko'proq meni ijodimdan. Shuning uchun aytmoqchimanki, albatta filmni muvaffaqiyati doimo aytiladiki, u yaxshi rejissyorda yoki katta mablag'da yo'q. Filmni muvaffaqiyati bu eng yaxshi ssenariyda. Aynan mana tarixiy filmlarga alohida urg'u berilyapti va bu yo'nalishda bir qator filmlar tasvirga olindi, havola etilyapti. Endi mana mutaxassislarimiz nuqtai nazari bilan qaraydigan bo'lsak, umuman aktyorlar mahorati, ijodiy jamoani mahorati va aynan o'sha tarixiy atmosferani bera olish, har bir tomoshabinni tarixga yetaklay olish mahorati, texnologik jihatdan, dekoratsiya jihatdan, umumiy holatda kompleks oladigan bo'lsak, filmning tarixiy shakliga qanday baho bera olamiz? Malaka darajasi borasida, marhamat. Kino bu sintez san'ati va kino bitta narsaga biz ahamiyat qaratishimiz kerak. Kino paydo bo'lgandan toki bugungi kungacha bo'lgan o'sha 150 yillik davr mobaynida asosan targ'ibot quroli bo'lib kelgan. U har qanday davlat yoki har qanday jamiyat uchun kino orqali davlatlar o'zini g'oyalarini boshqa mamlakatlarga singdirishga harakat qiladi. Mana davlatimiz rahbari nima uchun 2017 yil 3 avgustda o'sha ziyoli qatlamlar bilan suhbatlarida mana shu birinchi o'rinda kinoga ahamiyat qaratdilar. Chunki aynan o'sha mahalga qadar o'tgan davr oralig'ida biz o'zbek kinosida qandaydir bir cho'kish davri yuzaga kelgan edi va buning oqibatida biz mamlakatimizga ko'proq xorijiy kinofilmlar, xorijiy seriallar kirib kelishi ko'paygan edi. Va bu asta-sekinlik bilan hattoki men sizga bir misol keltiramanki, 25 may kuni Samarqand shahrida Bahodir Yalantosh filmini premyerasi bo'lganda bir jurnalist o'rnidan turib savol beryaptiki, bizda shu jumonglarni ko'rib katta bo'ldik, bizning farzandlarimiz va boshqalar ko'rib katta bo'ldi. Umuman qahramonlar yo'q edi bizda degan ma'noda gapirdi. Haqiqatda bu yerda jon bor edi, chunki mamlakatimizda bobolarimiz kim ekanligini bilmay katta bo'layotgan avlod bor edi. Masalan, biz Bahodir Yalantosh badiiy filmini ssenariysini yozishga o'tirgan mahalimizda birinchi qilgan ishi ijtimoiy tarmoqlar orqali odamlarga savol berishdan boshlaganmiz. Registon kompleksini, ansamblini kim qurgan degan savolga 97% odam o'sha javob berganlar Amir Temur qurgan deb javob berishgan. Vaholanki 1429-yili o'sha Ulug'bek madrasasi bunyod etilgunga qadar bu yerda bunday kompleks bo'lmagan. Bozor bo'lgan, oldida karvonsaroy bo'lgan va hokazo. Lekin o'sha madrasa Ulug'bek madrasasigacha yo'q edi. Demak, bu Temur vafotidan keyin oradan 25 yil o'tgandan keyin qurilayotgan bino. Birinchisi. Ikkinchi va uchinchi binolar oradan yana 2 asrdan ziyod vaqt o'tgandan keyin quriladi. 1655-yillargacha 59-yilgacha to'liq o'sha kompleks hozirgi holatda paydo bo'ladi. Biz tarix o'sha nimani yozish jarayonida, ssenariy yozish jarayonida tarixni o'rganib bitta narsaga xulosa keldikki, agar Bahodir Yalantosh umri yetgan bo'lganida bugungi kunda o'sha biz ko'rib turgan ansamblni bu yerda ochiq joy qismiga yana bitta madrasa qurmoqchi bo'lganlar. Bu to'rtta bino bir-biriga o'zaro qarab turadi va bu juda boshqacha bir go'zallik kasb etish kerak bo'lgan u kishini nimasi bo'yicha, dunyoqarashlari bo'yicha. Afsus, umrlari yetmagan va hozirgi Registon mana bugungi kunda butun dunyoni o'ziga mahliyo qilib kelyapti va aynan o'sha Yalantosh bobomizni o'zlarining yonidan pul sarflab turib qurgan mana shu ikkita madrasasi, binosi, Sherdor madrasasi, Tillakori madrasasi bu bugun mana O'zbekistonning tarixidagi eng
nima deydi, butun dunyodagi eng mashhur obidalardan biri sanaladi. Endi mutaxassislar jamoasi ishlaydi, to'g'rimi? Albatta. Shunchaki dunyoga kelmaydi ssenariy. Film o'z-o'zidan o'sha dunyoga kelgani yo'q. Masalan, ssenariyni o'ziga 1 yildan ziyod vaqt ketdi. Ssenariyni yozishga bizni eng ko'p qiynagan narsa tarixiy material manbani yetarli emasligi bo'ldi. Haqiqatan ham bugungi kunda buni tarixchi olimlarimiz ham tan olib aytishdi. Yarantosh davri u daraja katta o'rganilmagan davr edi. To'g'ri, ma'lum bir asarlar bor edi. Biz ulardan foydalandik va ochiqlanishi kerak 700 dan ziyod materialni agar o'rganib chiqqan bo'lsak, bu 70 ga yaqini katta-katta asarlar kitoblarida bular har birtasi o'qib chiqildi. O'zaro fikrlar almashildi, tarixchi olimlar bilan hamkorlikda ishladik. Samarqandlik yarantoshshunos olimimiz bor, Erkin aka Musulmon degan. Shu odam bilan kundalik muloqotda bo'lib turildi. Qolaversa, mana shu O'zbekiston Respublikasi Fanlar Akademiyasi Tarix instituti rahbari akademik Azamat Ziyon boshchiligida o'sha Azamat aka shaxsan o'zlari juda katta yordam berdilar. Har birta ssenariy o'qigandan keyin bitta xulosa qilib berdilar. O'sha ikkinchi marta to'g'rilaganimiz ayki yana bir xulosa berdilar. Keyinchalik ishga tushdi film, film jarayonlari olinganda o'rtada bir borib ko'rib o'zlarini xulosalarini aytdilar. Mana bu dekoratsiyalar bo'yicha qolgan bir nimalar atributlar bo'yicha, masalan, liboslar bo'yicha, grimlar bo'yicha umuman har birta jarayon o'sha tarixchi olimlarimiz bilan hamkorlikda tayyorlandi. Mana bu odamlarga eng ko'p yoqdi. Film hamma qarsak chaldi. Nimaga? Chunki jarayonni ustida ko'pchilik ishladi, jamoa ishladi va o'sha ssenariyni mustahkam bo'lganligi, qolaversa uning orqasidan keyinchalik aktyorlarni to'g'ri tanlay bilinganligi bu aytish mumkinki, avvalambor o'sha ssenariy ham muallifi hamda film rejissyori Jahongir Ahmedovning yutug'i, chunki har birta rolga o'zini odamini topib qo'ya oldi. Mana ko'pchilik boshda kutgan edi, yana mashhurlar kelsa kerak, bu rolni palonchi o'ynasa kerak, buni pistonchi o'ynasa kerak, unaqa bo'lgani yo'q. Har birta rolga, masalan, Yalangtosh birov tanimaydigan qahramon kirib keldi. Ko'pchilik boshda savol bergan, Yalangtosh kimga o'ynatmoqchisizlar? Men aytardim, men bilmayman, men ishimni qilib bo'lganman, bu yo'q rejissyor ishi. Mana keyinchalik rejissyor tavsiya qilib, o'sha mana shu odam tanladim deganida shunday ko'rdim. Ssenariy yozayotgan paytimizda biz o'zimiz tasavvur qilganidan ko'ra mana ziyoda aktyor. Keyinchalik Boybek uning o'g'li tanlandi, Asta-sekin bilan boshqa qahramonlar tanlandi. Har birta qahramonimiz takrorlanmas va shu paytgacha mana odamlar ko'proq o'sha nima degan premyeradan o'zim ahamiyat berdim. Bo'lar ekan-ku, mana eng muhimi ayollar o'zimizda ham bor ekan. Obrazni ular gavdalantira oldi har bittasi, chunki har bitta aktyor bilan alohida ishlandi. Film 3 yil davomida suratga olindi va bu bejiz emas, chunki juda katta mehnat talab qiladigan ish edi bu. Haqiqatda o'sha juda katta mehnat, katta jarayondan o'tib keldik, juda og'ir bo'ldi. Men-ku endi o'sha ssenariyni yozgandan keyin deyarli aralashmaganman, o'sha borib ko'rib yordam berib qarab turganman, lekin o'sha har borganimda ko'rardimki, bu juda qattiq azobli mehnat bo'lar, chunki kecha soat 2 da 3 da mana aktyor aytishlari mumkin, kecha soat 2 da 3 da borganimda ishlayotgan bo'lishardi. Ijodiy guruh juda ham yaxshi edi. Sezilmadi bu mashaqqatlar deb aytdilar. Albatta, endi chetdan turib biz ko'rib hayron bo'ldik, nahotki shu paytda ham soat tungi 3 bo'lyapti. Pavilon yo'q, mana zamonaviy texnologiya olib kelingan xabaringlar bor. Bu keyinchalik mana shu boshqa filmlarda ham foydalaniladi. Mana 209 sonli qarorda bu haqda ham alohida aytib qo'yilgan ekan. Yana bir muhim savolni yo'nalishni ko'tardingiz, hozir mana texnologik vositalar. Aynan. Aynan mana shu film eng katta yutuqlardan biri, men fikrimni tugatib olsam, katta yutuqlardan biri bu film 100% pavilonda suratga olindi. O'zbekiston kinematografiya tarixida bunaqa film hali bo'lgani yo'q. Va bu pavilonda suratga olingan, agar biz o'zimiz aytmasak, bironta tomoshabin buni sezmaydi va ishonmaydi ham. Shu aytgandan keyin ham nahotki degan savollar bo'ladi. Qanday qilib olish mumkin bu narsani? Mana agar film o'zi tomosha qilgan bo'lsangiz, buni ko'rgan odam farqiga bormaydi. Haqiqatda pavilonda olinganmi yoki ko'cha, chunki ko'chada olingan sahnalar ko'p, lekin o'sha hammasi aslida bu ichkarida pavilonda olinayotgan. Demak, bu o'sha kinoning o'ziga yarasha siri bu. Eng muhimi tomoshabinni ishontira olish, o'sha muhitni ularga yetkaza olish va aynan o'sha yuqoridagi savol bo'yicha texnologik imkoniyatlar qanday yangilanyapti bugun? Imkoniyatlarimiz qay darajada? Darhaqiqat, Bahodir Yalangtosh kinokartinasi pavilyonda suratga olingan va lekin shu bilan birgalikda juda yirik masshtabli tarixiy kinokartina blokbaster bo'lib hisoblanadi. Lekin uning ustunligi tomoni shundaki, birinchidan u juda katta mablag'larni dekoratsiyalar qurilishiga sarf etiladigan katta mablag'larni tejash imkoniyatini berdi. Bu birinchi yutuq. Ikkinchi yana bir katta yutuq. Albatta, bu xalqaro texnologiya, xalqaro darajadagi dunyo, jahon, bugungi kunda Gollivud, Bollywood, boshqa yirik mamlakatlar, kino ishlab chiqaruvchi mamlakatlar tomonidan ham ishlatiladigan texnologiya bizga bir necha yillar o'tib emas, aynan bugungi kunda ular bilan bat-baravar kirib kelganligi bo'ldi. Uchinchi katta yutuq,
shu texnologiyalarni ishlatish, ishlata bilish nuqtai nazaridan o'zimizning mutaxassislar ishladi. O'zimizning qora ko'zlar, o'zimizning yigitlar 30-35 yosh atrofidagi yigitlarning rahbarligi ostida yosh ijodkorlardan iborat kompyuter grafikasi mutaxassislaridan iborat jamoa ishladi. Va qarangki, kartina qanday chiroyli, qanday ajoyib bir ranglarga ega bo'ldi, tuslarga ega bo'ldi kartinani ko'rganda. Faqatgina ekspertlar mani fikrimcha ajrata oladi xolos, bu kompyuter grafikasi yordamida bitta pavilyonda StageCraft texnologiyasi orqali suratga olinganini, virtual reallik tamoyillari asosida ishlangan o'sha kartinada. Shu o'rinda aytmoqchimanki, bugungi kunda avvalambor hurmatli prezidentimizni e'tiborlari, ularning yordamlari, bevosita yordamlari orqali O'zbek film kinokonsernining moddiy texnik bazasi, endi bizning davlat kinosining asosiy bazasi, ishlab chiqarish bazasi bu O'zbek film. Salkam 100 yillik tarixga ega kinostudiyamiz bugungi kunda kinokonsern sifatida faoliyat ko'rsatyapti va kinokonsernimizga juda katta miqdorda kinotexnika, zaruriy texnik qurilmalar, kameralar va boshqa attributlar xarid qilingan. O'sha, demak, mablag'larni Raiffeisen Bank kredit liniyasi orqali, demak, Yevropaning Danone kompaniyasi orqali, demak, xarid qilinyapti o'sha texnikalar. Yetarlimi imkoniyat hozir? Albatta yetarli. Bugungi kunda yetarli va xususan tarixiy kinolarni suratga olish uchun yetarli texnikamiz bugungi kunda bor. Asosiy masala, men o'ylayman, asosiy masala rejissyorlarimiz ham yetarli, malakali rejissyorlarimiz, malakali ssenaristlarimiz, operatorlarimiz ham yetarli. Birinchi guruh, ya'ni birinchi tarkib deymiz, aktyorlarimiz ham shu o'rinda juda ajoyib, juda mahoratli aktyorlarimiz bor. Liboslar masalasi bo'lyapti jarayonda, lekin ikkinchi tarkib deydigan tushunchamiz bor. Ikkinchi tarkib kimlar? Kaskadyorlar, pirotexniklar, grim ustalari, liboslar rassomlari, rekvizit ustalari, dekoratorlar, rassom dekoratorlar va shu kabi ustalar. Ana ular agarda bir vaqtning o'zida biz tirik tarix loyihasida, demak, jarayonni boshlab yuborsak, ayrim hollarda ulardan tanqislik bo'lishi mumkin. Va shu o'rinda yechimni ham hurmatli prezidentimiz mana shu 209-sonli qaror bilan, yaqinda 5-iyun sanasida chiqqan qaror bilan bizga mustahkamlab berdilar. Ya'ni bizning milliy kinematografiyani rivojlantirish markazi qoshida o'rta maxsus kadrlarni, ya'ni aynan shu ikkinchi tarkib nazarda tutilyapti, shularni tayyorlash va qayta tayyorlash bo'yicha kino maktab tashkil qilinyapti. Endilikda ushbu kino maktabimiz asta-sekin mana tashkiliy ishlarni ham boshlab yubordik. Kino maktabni ta'sis etish bo'yicha qarorda ham belgilab o'tilgan xorijiy tajribani o'rgangan holda xorijiy pedagoglar, mahalliy pedagoglar bilan birgalikda o'zimizdan, mana shu o'zimizda yaxshi chavandozlar bor aslida. Yaxshi ot minadigan, yaxshi haligi qo'lidan ish keladigan ustalar bor, yoki aytaylik, libos tikishga chevar qizlarimiz bor, misol uchun grim ustalariga haligi go'zallik salonlarida ishlaydigan mahoratli qizlarimiz bor, lekin kinoga qiziquvchilar ular orasida kam emas, ko'p. Faqat ularni to'g'ri jalb qilib, tanlay bilib, ularni to'g'ri kasbga tayyorlash kerak. Hozir mana 3 yil mobaynida bir qancha kino loyihalar, koproduksiyalar, ya'ni xalqaro qo'shma loyihalar yuzaga chiqib keldi. Bugun kinoteatrlarda namoyish etildi. Bizning hamkorlarimiz yetarli. Ayni kunlarda O'zbekistondan bir qancha kinojotkorlarimiz Xitoy davlatiga uchib ketishadi va bu bo'yicha ham bir qancha muzokaralar olib borishadi. Demoqchi bo'lganim, hozirgi paytda juda ko'plab davlatlar bilan koproduksiya yaratish bo'yicha, hamkorlikda ishlar bo'yicha muammo yo'q. Chunki 3 yil mobaynida O'zbekistonga tashrif buyurgan kino ijodkorlar yoki o'sha kinostudiyalar, umuman o'sha turli davlatlardan kelgan o'sha kinematografiya sohasi mutasaddi rahbarlari bilan bugungi kunda aloqalarimiz yetarli. Va aytib o'tish lozimki, bu koproduksiyalar albatta milliy kino sanoatimizni yanada rivojlantirishiga o'zini ta'sirini ko'rsatadi. Shu bilan birgalikda bugungi kunda mana shu koproduksiyalar orqali bir-birini kino ijodkorlar bir-biridan tajriba almashish bilan birgalikda o'zlarini har bitta soha bo'yicha yanada mukammallashtiryapti. Buni biz nafaqat
aytib o'tishimiz lozim, o'sha rejissyor yoki kino ijodkorlar sifatida, balki har bitta soha vakillari, chunki filmni suratga olish mobaynida qaysidir davlatga borib, koproduksiya bo'lgandan keyin ayniqsa o'sha ikki xalqaro ikkita mamlakatda suratga olish ishlari olib boriladi. Bo'lmagan da kamida ikkita davlatda. Bunga bitta misol qilib aytib o'tishimiz mumkin. Mana shu yaqinda bizni o'sha bizni O'zbekiston chempioni haqidagi filmni, bu Tokyo yo'l deb nomlangan film va buning ijodiy guruhi bir oy mobaynida Yaponiyada ijodiy safarda bo'lishdi, syomkalar bo'ldi va boshqa. Men aytib o'tishim lozim, nafaqat tarixiy badiiy filmlarda bu koproduksiyalarimiz, bu har xil mavzularda yoki yaqinda premyerasi o'tgan mana bolalar kuni 1-iyun kuniga bag'ishlangan bizni Parining sovg'asi va Quyosh tami badiiy filmlari, xalqaro koproduksiyalar, bular ham o'sha Rossiya kinoijodkorlari bilan hamkorlikda suratga olingan edi va bu filmni bugun biz yosh bolajonlarimizga, yosh tomoshabinlarimizga 1-iyun kuni o'sha butun kinoteatrlar orqali namoyish qilgan bo'lsak, 2-iyun kuni biz efir orqali bolajonlarimizga bu filmlarimizni namoyish etdik. Bularning barchasi bugungi yosh bolalarimiz, yoshlarimiz oldingidek sodda bolalar emas, chunki hammasi hozir bilasiz, internet asri rivojlangan shunaqa bir zamonda yashayapmiz, ularni qiziqtira oladigan bekorga kreativ kino san'ati turi sifatida demayapti. Demak, hozir oddiylikdan endi o'zgacha kino yaratish vaqti keldi. Yondashuvlar o'zgarishi kerak. Albatta, yondashuvlar o'zgacha bo'lishi kerak. Oddiygina misol qilib aytishim mumkin, hozirda hujjatli filmlarimiz oldingidek hujjatli filmlar emas. Chunki hujjatli filmdan ko'ra bilamiz, badiiy filmning tomoshabini ko'p. Lekin ayni paytda olinayotgan hujjatli filmlarimiz ham badiiy filmdan kammiz. Va asosan ziyoli qatlam bu hujjatli filmlarni ko'proq tomosha qilishi o'sha ularning didiga, ularning dunyoqarashiga, bilimiga qarab baholanadi. O'tgan yillarda, xususan bir 8-9 yil oldin va yaqin-yaqingacha desak ham bo'ladi, ijodkor o'sha ijodiy guruh, suratga olish guruhlarining oylik ish haqlari miqdori juda past edi. Bu tabiiy ravishda qandaydir kelishmovchiliklarga, norozichiliklarga va xususan davlat sektorida, davlat buyurtmasiga asosan kino suratga oladigan odamlarning ma'lum ma'noda kasbdan biroz chetroqqa o'tib, turli o'sha bozorda tijoriy roliklar suratga olishiga olib kelgandi. Buni ham tan olishimiz kerak. O'sha xususiy kinolarga qo'l urib, ayrim hollarda saviyali, ayrim hollarda saviyasiz kinolarning ham ishlashiga sabab bo'lgani rost. Lekin oxirgi yillarda yaxshi bir bizni, men ijodkor sifatida hozir gapiryapman, ijodkorlarni xursand qilgan narsa bu oylik ish haqlarining ko'tarilishi. Tabiiyki, bu narsa yana o'z-o'zidan ko'proq tizimni shaffofroq bo'lishiga olib keladi. Turli korrupsion bo'lishi mumkin bo'lgan potensial korrupsion sxemalarni ham yo'qqa chiqarishga imkoniyat va zamin yaratadi. Oylik ish haqlari 5 barobarga ko'tarildi oldingiga nisbatan. Hozirgi kunda shu bilan birgalikda postanovochnoye vaznagrajdeniye deydi rus tilida, demak postanovkachi ijodkorlarni, bu bosh rejissyor, bosh operator, bosh rassom va ularning o'sha rag'batlantirish mukofot pullari degan qo'shimcha yana bir demak band bor. Uning ham oshirilishi ustidan ish olib borilyapti. Bugungi kunda 25%dan 75%gacha ustama haqqi berilayotgandi. Endi o'sha ustama haqqini ham oshirish bo'yicha ishlar olib borilyapti va undan ham oldin yana bir olib borilayotgan ish kinematografiya agentligi tomonidan. Men agentlik tizimida faoliyat ko'rsatmayman, lekin muntazam xabardorman bu ishlar borasidan, chunki o'zim ham filmlar ishlab chiqarishni qo'llab-quvvatlash bilan shug'ullanaman nodavlat sektorida va ijodkorlarni ham albatta bu narsa qiziqtiradi, chunki biz koproduksiya asosida ishlaymiz. Aytaylik, oddiy misol, men misol qilib keltiradigan bo'lsam, markazimiz 50% investor, mahalliy investor, xorijiy investorni topib keladi, agentlikka murojaat qiladi. Davlat buyurtmasi bo'yicha yordam berish, ya'ni mana biz 50% loyihaga, demak, mablag' topdik, ma'lum bir mavzuda, u tarixiy bo'ladimi, u zamonaviy mavzu bo'ladimi, boshqa qandaydir mavzu yoki boshqa qandaydir janr bo'ladimi, agentlik ham davlat buyurtmasi asosida bizga o'sha 50% qolgan mablag'ini nodavlat, notijorat kinostudiyalari, tashkilotlari faoliyat
sanatini qo'llab-quvvatlash uchun rag'bat sifatida beradi. Qo'llab-quvvatlash grant sifatida ajratadi. Lekin ular ham talab qo'yishadi. Talab esa shundan iboratki, o'sha davlat normativlari asosida qabul qilingan normativlar asosida ishlash. Shu o'rinda gonorarlar miqdorining ham sifatli, yaxshi ijodkorlarga bir unumliroq bo'lib tegishi tegishdan biz ham manfaatdormiz. Shu o'rinda bugun agentlik chindan ham bu bo'yicha ish olib boryapti va men umid qilamanki, yaqin orada ssenaristlar, dramaturglarning ham, ilmiy adabiy maslahatchilarning ham, muharrirlarning ham gonorarlari ancha ko'tarilib, yaxshi bir mezonga keltiriladi. Bu bo'yicha ishlar olib borilyapti. Men o'ylayman, yaqin orada yaxshi yangiliklar bo'lib qoladi bu bo'yicha. Tushunarli. Rahmat. Aynan biz xorijiy miqyosda tarixiy filmlarni ko'rar ekanmiz, bosh qahramonlariga, ularni o'sha shonli tarixiga havas qilamiz va bizda yaratilayotgan mamlakatimiz miqyosida yaratilayotgan mana shu tarixiy filmlar ham aynan ularni havasini keltirishi, ya'ni O'zbekistonning tarixini ko'rsata olishi, namoyon qilishi va o'sha chin yurakdan bosh qahramonlarni obrazini fenomen sifatida tasavvur etishiga xizmat qilishini istaymiz. Shu o'rinda Habibul aka, yana sizga murojaat etmoqchiman. Aynan aktyorlar mana shunday bosh qahramonlarni ijro etadi, tarixiy obrazlarni ijro etadi. Bunda aktyor o'zida qanday tayyorgarligi bo'lishi kerak? Ruhiy jihatdan, har jihatdan obrazni maromiga yetkazish uchun. Ssenariy o'qiganda baribir o'sha holatga, o'sha davrga olib kirib qo'yadigan darajada yozilgan, ko'z oldimizga keltirib, ayni o'sha davrdan boshlanadi. Birinchi o'qigandan boshlab qanaqa holatda ijro etish kerakligini o'ylab o'zimga tasavvur qildim va rejissyor talabi ham xuddi shunaqa bo'ldi. Endi men professional aktyor bo'lmaganligim uchun bu narsani rejissyorimiz ham ko'p ta'kidladilar. Men ularga ham aytdim, agar rolim yaxshi chiqadigan bo'lsa, bu sizni yutug'ingiz dedim. Agar yaxshi chiqmaydigan bo'lsa, siz meni o'ynata olmagan bo'lasiz dedim. Va o'ylaymanki, yaxshi o'ynata olgan deb o'ylayman. Bergan vazifalarini o'sha aytganidek bajardim menimcha, lekin endi men o'zimdagi kamchiligini bundan ham yaxshiroq o'ynab berardim degan narsa bor, lekin professional bo'lmagan aktyor uchun menimcha normal rol ijro etdim deb o'ylayman. Eng muhimi har bir kino asarining muvaffaqiyati obrazni to'g'ri tanlanishi bilan 50% o'sha mazmunni ochib beradi, ya'ni o'sha obraz haqiqatan ham mazmunni ifoda etsa. 2018-yil yodingizda bo'lsa, Islomxo'ja badiiy filmi suratga olindi. Rejissyor Jahongir Ahmedov edi. O'shanda bu dastlabki ancha yillardan beri suratga olingan dastlabki tarixiy film edi. Aynan o'sha film jarayon bilan ham tanish bo'lganman. U mahalda boshqa joyda ishlardim. Ssenariyga umuman aloqam yo'q, lekin baribir bilardim jarayondan. Juda qiyin jarayon kechgan. Sababi avvalambor birinchidan tarixiy faktlar deyarli yo'qligi. Islomxo'ja haqida ham hech narsa yo'q edi. Hech kim hech narsani bilmasdi. Bu hattoki uning uchun Sankt-Peterburgga borib o'rganib kelishga to'g'ri kelgan o'sha Rossiya davlat arxivida orqali. Ikkinchisi, ma'lumotlari kamligidan tashqari biz qanday qilib o'sha tarixiy filmlar suratga olishimiz mumkin degan savol o'zi g'alati qo'yilardi o'sha mahalda. Qanday qilib bu biz bunaqa narsa yo'q-ku, chunki necha yillik maktab yo'q edi. Mana oddiy misol. Biz agar oldingi davrga kinolarga ham murojaat qiladigan bo'lsak, biz bitta narsani umuman sovet davrida ham undan keyin ham yoddan chiqarilganki, yillar davomida oddiy masalan kiyimlarda modani almashish, o'zgarib borish tendensiyalari ham hisobga olinmagan. Siz Amir Temur davridagi filmni olasizmi, o'sha Amir Temur hayoti nima ishlangan yoki boshqa davr, hamma davrda bizda asosan odamlar masalan bir xil tasvirlanardi, o'sha salla, o'sha chopon, o'sha belbog', o'sha etik, bir xil bu nimasi kiyimlargacha hisobga olmasdi. Hattoki soqol qo'yish yoki ayollarda qanday ko'rinishda bo'lganligi bu masala biron hisobga olinmagan. Va asta-sekinlik bilan hozir bugungi kunda o'sha tarixchilar bilan ishlash jarayoni yo'lga qo'yilganligi, har bitta savolga to'g'ri javob topib beryapti. O'sha davrda o'zi qanday bo'lgan edi? Masalan, u paytda libos qanday bo'lgan? Aytaylik, mana ularda kiyinishdan tashqari o'zini tutish qanday bo'lgan, madaniyat qanday bo'lgan, qaysi davrda, chunki bilamiz, madaniyat ham o'zgarib boradi davrga, davr asrdan asrga. Bir misol keltiraman, bilsangiz, mana Ivan Vasilyevich kasbini o'zgartiradi filmida shu ovqatlanish ziyofat beradigan joyda ko'rsatib-ko'rsatib, baqlajon ikrasiga kelganda og'zidan bol tomib so'lagini ushlolmasdan, "O, baqlajon ikrasi chet eldan keltirilgan" deydi. Faktiki, agar biz bu film ishlangan vaqtga murojaat qiladigan bo'lsak, baqlajon ikrasi do'konlarda eng ko'p tiqilayotadigan narsa bo'lgan. Odamlar buni kulgi bilan qarshi olishgan. Lekin
o'sha Ivan Vasilyevich davrida baqlajon haqiqatda chet eldan keltirilgan, Zamorskiy bo'lgan, yoki dengiz orqali olib kelinadigan mahsulot bo'lgan bu. Uni boyonlar ham yolmagan, u darajada qizil ikra, qora ikra tiqilib yotgan bo'lgan hamma joyda. Lekin mana shu baqlajon ikrasi, demak, bu o'sha rejissyori va ssenaristi o'sha davr tarixini chuqur o'rganganidan, hattoki ularni etnografiyasigacha ichigacha kirib borib qanday ovqatlanilgan, o'sha davr taomnomalarigacha o'rganilganligidan dalolat beradi. Rahmat, albatta juda qiziqarli ma'lumotlarni taqdim etyapsiz, ammo vaqt oliy hakam, albatta kelgusi ko'rsatuvlarda yanada aynan mazkur yo'nalish bo'yicha tahlillarni olib boramiz. Biz bugun Minbar ko'rsatuvida O'zbekistonda kinematografiyani kreativ san'at turi sifatida rivojlantirish muammolari, tarixiy janrdagi filmlar yaratish istiqbollari bo'yicha gaplashdik. Albatta, bu yo'nalishda tarixiy filmlarni rivojlantirish nafaqat madaniy jihatdan mamlakatimiz tarixini yuzaga chiqaradi, balki aynan kino yo'nalishini iqtisodiy jihatdan rivojlantirilishi uchun ham xizmat qiladi. Xulosani har doimgidek teletomoshabinni o'ziga qoldiramiz. Fikrlar uchun barchaga minnatdorlik bildiramiz. Mahalla telekanali Minbar dasturida yana muhim mavzularda ko'rishguncha omon bo'ling deymiz.